Assalomu alaykum, assalomu alaykum, qadrli YouTube chorva ishqibozlari, Agrouz kanali obunachilari. 2026-yil 27-iyun sanasiga avval chorva parranda bozoriga kelyapmiz. Shular xudo xolasa ekranga likelar urib turinglar, inshaalloh bir qator narxlar bilan tanishib beramiz. Shular 30 mingdan bo'lyapti shular. Quyonlar nechi puldan aka? Quyonlar qanchadan? Quyonlar 70 ming, bunisi Bavarin. 70 mingdan ekan. O'rdak. Quyonlar. Barakasini bersin. Hozir og'a nechi puldan ekan akanglar? 200 mingdan. So'z. Barakasini bersin. Mana shu sekin tanishib. Bular ham sizdanmi? Pullari qanchadan bilmaysizmi? Barakasini bersin. Induylarchi? Induylar nechi pul aka? Makoni 300, xo'roz 400 ming ekan, shular. Barakasini bersin. Qo'ylar qanchadan ekan osh tog'a? Eng kichigi, eng kattasi. Bular nechi pul bular? 50 minglik. Ular 30 mingdan. U kattalari-chi? Ular 150 ming. 150 mingdan. Mana shulardan ekanda, to'g'rimi? Kattasi. Mana. Bu qaranglar chiroyliligini. Rex degan quyondan ekan shular. Zo'rmi? Chiroyliligini qaranglar. Barakasini bersin tog'a. Sekin ba'dan boshlaymiz. Nechi puldan ekan o'rdanglar aka? 60 ming. Jupimi, donasimi? Jupi 60 ming ekan. Quyonlar ichi. Puli qanchadan puli? Nechi puldan? 30 mingdan. Bu. 50 ming. 50 mingdan. Bular ham 50 mingdanmi? Hammasi 50 mingdan. Shu. Barakasini bersin. 150 ming sotaman. 130 ming xolos olib qolaveraman. Nechi puldan ekan aka bular? 100 ming deyapsiz. 100 mingdan ekan. Shunda kam bor ekan yana mana. Makyonlar. Tug'adi bular ha? Tug'adigan ha? Cho'zar 50 mingdan. Barakasini bersin aka. Kabutarlar bor ekan. Mana kabutarlar sira oxirida kelamiz ular. Sekin maqdo beraylik oldin. Hoshda hormen. Brulella qanchadan ekan? Ha, tug'adigan oq tovuq ekan. 20 mingdan. 20 mingdan tug'adigan oq tovuq ekan. Bedanalar 6 ming so'm. 6 ming so'm. O'rdaklar O'rdaklar 17 ming so'm. 17 ming so'm. Bularchi? Travet, Rossiya. Rossiyskiy travet, ha? 12 ming so'mdan. 12 ming so'mdan. Necha kunlik bular? 20 kunlik. 20 kunlik. Yaqin sizlardanmi? 25 ming so'm. Ag'ini yana bitta olib beraman. Telefon nomer bormi? Bor, bor. Ayting o'shta. 20 nima? 87lik. 87lik. 835 835 25 63. 25 63 nomeriga aloqaga chiqaverasizlar, xudo xolasa, aytishgani. Likelar bo'lsa obuna bo'lib qo'yinglar. Barakasini bersin. Hammasi sizdan a? Shef, nechi puldan ekan bular, kullar? 17 ming so'mdan. 17 mingdan. Narigilari? Jaydar to'g'lar 15 ming so'm. Jaydarli 15 mingdan, bular 17 mingdan. Sorti qanaqa bulardi? Rossiyskiy poroda degan. Ko'k. Zo'r. Bularchi? Andijon qoralar. Andijon qora. Bunisi ham Andijon qora. Bu 1,5 oylik. Bu 1,5 oylik. 20 ming so'm. Bu 15 ming. 15 ming so'm necha oylik? 1 oylik. 1 oylik mana shu. Telefon nomeri bormi? Ayting. 91lik 284 284 12 15. 12 15 nomeriga aloqaga chiqaverasizlar. Ekranga likelar bosib qo'yishni unutmanglar. Barakasini bersin. Nechi puldan ekan aka bular? 15 12 ming so'mdan. Bulari 15 ming so'm. 15 ming so'mdan. Mana shu. Burunlar 15 ming so'm, qoralar 12 ming so'mdan ekan. Necha oylik bular? 15 kunlik bo'libdi. Telefon nomeri bormi? 88lik 439 07 84 aloqaga chiqaverasizlar akalar. Barakasini bersin. Dakenlar qanchadan ekan? 100 mingdan ekan makyonlar, ha? Xo'rozlari ham bor ekan ichida. Zo'r. Agrouz N1 uka. Sog' bo'linglar, rahmat. Mana sanikidanmi? Qochdan nechi puldan ekan? Qanchadan aka Bular bular? 100 ming, 90 ming qilib beryapti. 100 ming so'm, 90 ming so'm berilyapti ekan. Shuni 100 ming Hamma kami. tuxumda bular. Ha, 100 ming kami ekan, 90 ming so'mga Bular aka sotilyapti. 20 deyapti, 19 qilib beryapti. 20 deb 19 mingdan berilyapti ekan bular. O'rdaklarchi aka? 10 ming beryapti. 10 ming berilyapti. Ular ham sizlardanmi? Bular ham bizdan. Nechi pul? 12 ming. 12 ming so'mdan. Andijon qoralar ular. 20 ming aka bular. Bexujolar. 20 mingdan. Zo'rmi? Layklar urib qo'yinglar. Telefon nomeri bormi aka? 070, ya 70 lik. 70 lik 071 071 46 55. 46 55 ga aloqa chiqaverasizlar, xudo xohlasa. Kerak bo'lsa, shunga kerak bo'lsa. Barakasini bersin. Ketdik. Davom etamiz. Inchi ayin. Ayinchi. To'g'ri bular. Nechi puldan ekan aka bular? 25 ming. 25 mingdan. Bular ham bular ham bir xilda. 25 ming so'mdan. Sort qanaqa bulardi? Sort o'zimizni qora mesni. O'zimizni qora mesli tovuqlardan ekan. Xo'roz makon aralash. Telefon nomeri bormi? Ayting. 90lik 90lik 842 842 38 34. 38 34 ga aloqa chiqarasizlar, xudo xohlasa, kelaman. Barakasini bersin. Ketdik. Nechi puldan ekan indular? 700 ming kam bor. 700 ming kam bor. Nechi pulga baraka bo'ldi hozir? Savdo bo'lgan. 700 ming kam bor ekan jupiga. 350 ming. Yechma, yechma uni. Barakasini bersin. Ketdik. E, quyonlar qanchadan ekan? Bunisi 300 ming, bo'g'ozi 150 ming bo'lishi. Bular 50 mingdan. Bular 50 ming. Mana, mana shular quyonlar 50 ming so'mdan ekan. Yurikan toza. Yo'likan toza ekan. Katta katta ekan, ko'z tegmas. Zo'r. Barakasini bersin. Instagram chorva narxlari. Aka Instagram kanali nomi. Chorva narxlari. Chorva. Nechi pul bu? 250 ming kam bor ekan. Zo'r. Barakasini bersin. Nechi puldan qola bular? Qancha? 20 ming so'mdan ekan. Katta katta. 25 dan sotyapmiz. Barakasini bersin. Rahmat xolajon. Nechi puldan ekan o'rdaklar? 50 mingdan sotilyapti. Oxiri qancha sotildi? Bitta sotdingizmi? Hali sotildi. Kabutarlarchi? Kimdan kabutarlar? Egasi ketgan, ha? Quyonlar qanchadan? 50 mingdan. Qancha sotildi? Bitta sotdingizmi? To'rtta sotdim. Nechi puldan? 50-45 ming sotilyapti ekan. 2026 yil 27 iyun sanasi yana hali. Bu nechi pul aka? 150 ming. Dahshat. Barakasini bersin. Ketdik. Quyonlar. Nechi pul ekan quyonlar aka? Qaysi biri tog'a? Sherixon ikkita bor uni. Tog'a bas aka deng. 150 ming. Qancha? 150 ming. Jupi 150 ming. Kichkinalari 100 dan beraman ikkalasi. 100 aka. Zo'r. Barakasini bersin. Indular qanchadan? Video YouTube'ga. Ye kirib ketdi uni, ketdi. Ha, o'tib ketibdi. O'tib ketibdi. Ha. Devorni o'tgan. Nechi puldan indular? 250 mingdan kam bor ekan. Mana shuni cho'zalari yo'qmi aka? Cho'zalari rosa so'rashyapti-da. Mana bor ekan. Mana shu indi cho'zasi. Nechi puldan ekan bu cho'zalar? 60 mingdan ekan. Yana bormi? Telefon nomeringiz bormi? Ayting. 93lik 282 11 11 ga aloqa chiqarasizlar, xudo xohlasa. Shular. Nima? Oq indulardan ham bor, ha? Hali og'ir bo'ladigandan. Yo'q, yo'q, oddiy mashina oqi. Oddiy mashina oq ekan. Aloqa chiqarasiz. 17 ta. Enasi bilan. Aha, telefon qilib savdolashaverasizlar, xudo xohlasa. Bular qanchadan? 550 ming, 10 ta bolasi bor. 10 ta bolasi va enasi 550 mingdan. Zo'r. Barakasini bersin. Ya bu kimdan ekan? Nima bular? Sisarkalar bular. Sisarka. Qumlo'zaki salog'iga to'g'ri. Yo'q-e? Turchi qani? Ye, ye. Oyog'i baylangan ekan-a? Oyog'i baylangan. Uchadimi bu, uchmaydimi? Uchadi. Nechi puldan? Bular bo'lishini 150 mingdan qilib beramiz. Bo'lishi 150 ming so'mdan mana. Bu tuxumi davo ekan. Shular 15 xil dizmi? 18. 18 xil kasalga davo ekan. Zo'r ma'lumot, layklar bosib qo'yinglar. Telefon nomeringiz bormi? 91lik 91lik 661 661 60 65. 60 65 ga aloqaga chiqaverasizlar, xudo xohlasa. Shuni mana. Zo'r, barakasini bersin. Ketdik. Quyonlar turibdi. Kabutarlar qanchadan ekan tog'a? Xo'sh tog'a, kabutarlar nechi puldan nechi pulgacha bor? Eng pasti, eng yirigi. Eng past, eng yirik man 150 ming jupi. Jupi 50 ming so'm, standart. Hammasi jupi 50 ming so'mdan ekan. Kilo 25 ming so'mdan ekan donasi. Jupini 50 mingdan ekan. Ponni. Ponni ha, bular ham, bular ham, bular ham. Zo'r. Telefon nomeringiz bormi? Telefon nomer. Nomerim bor. U o'g'limniki, o'g'lim ishlatadi, men ishlatmayman. O'sha qiziqib telefon qilganlarga-da, olaman deganlarga. Aytaveraymi? Aytavering. 93lik, 93lik 982 982 50 00. 50 00 ga aloqaga chiqaverasizlar. Akalar mana. Kabutar so'ragan aka ish bor, parvoz. Barakasini bersin osh tog'a. Davom etamiz. Mana bu yerda ham yosh kaptarlar bor ekan. Cho'jalar. Indiylar qanchadan aka? 130 mingdan. Telefon nomeringiz bormi? Ayting. 91lik 126 12 30. Ay shular mana. Aloqaga chiqaverasizlar. 2026-yil 27-iyun sanasiga avval chorva parranda bozorida bo'ldi. Shular ekranga layklar bosib, obuna bo'lishni unutmanglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha. Hammaga xayr deb qolamiz.